Assalomu alaykum. Joriy 2024 yilning iyul oyida siz Osiyo xalqaro universitetining ilk bitiruvchi magistrlardan biri bo'ldingiz. Magistrlik diplomini olgandan keyingi taassurotlaringiz haqida gapirsangiz. Assalomu alaykum. Men Hikmatova Nigora Shabonovna, Buxoro shahar 4-sinf nemis tili faniga ixtisoslashtirilgan Davlat umumta'lim maktabi ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosariman. Haqiqatan ham shu yil Osiyo xalqaro universitetini magistraturasini bitirdim. Pedagogika psixologiya yo'nalishini tugatdim. O'qish davomida bizlarga Osiyo xalqaro universitetida malakali, tajribali professor o'qituvchilar o'z bilimlarini ayamasdan berdilar. Bundan men bag'oyatda xursandman. Kelajakda albatta bu olgan bilimlarimni faoliyatimda qo'llayman. Magistratura o'qish davomida ilmiy tadqiqot ishlarini o'tkazishni o'rgandik. Yaqinda MyGov.uz platformasiga kirib qaragan paytimda diplomimni kiritilganini ko'rib, Osiyo xalqaro universiteti tomonidan berilgan diplom bilan davlat ta'lim muassasalari tomonidan berilgan diplomning bir xil tan olinishiga guvoh bo'ldim. Assalomu alaykum. Men Isamiddinova Dilfuza Odilovna, 4-iyunda hozir amaliyotchi psixolog lavozimida ishlab kelyapman. Shu yil demak Osiyo xalqaro universitetini bitiruvchisi bo'ldim va meni bu yutug'im, ya'ni kim o'sha oddiy toifadan ikkinchi mutaxassislikka o'tdim. Hamda bu meni kelajakda o'z ustimda ishlashga juda katta poydevor bo'ldi deb hisoblayman. Hamda Osiyo xalqaro universiteti haqida men juda ham iliq munosabatimni bildirmoqchiman. Bu oliygohni bitirganimdan juda ham xursandman. Bizlarga oliy toifali ustozlar tahsil berishdi. Anchagina o'z ustimizda ishlashga, demak, ko'mak berishdi. Hamda bu diplomimiz bizlarni hozirgi ish faoliyatimizga juda katta yutuqlarni berdi bizlarga, chunki demak o'sha MyGov.uz platformasida men o'zimni o'sha diplomimni ham kirib ko'rganimda, demak, bu meni eng ilk qadamim bo'ldi deb hisoblayman. Magistr diplomini olganimdan keyin mening malaka toifam o'shdi, ya'ni mutaxassislikdan men ikkinchi toifaga o'tdim. Bu albatta ish faoliyatimga juda katta ta'sir ko'rsatdi, hamda kelajakda men o'z ustimda ishlashim uchun yaxshigina poydevor bo'ldi deb o'ylayman. Avvalambor assalomu alaykum. Ism familiyam Amonova Xonzoda Maqsuduna. Buxoro shahridagi 4-sinf ixtisoslashtirilgan Davlat umumta'lim maktabida ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari lavozimda faoliyatimni olib bormoqdaman. Haqiqatan ham yaqinda Osiyo xalqaro universitetini birinchi magistr bitiruvchisi, bu juda ham quvonchli holat. Xursandman bundan. O'sha Osiyo xalqaro universitetining talabasi bo'lganimdan xursandman, chunki juda ham talabchan, o'z kasbining fidoyi bo'lgan ustozlari bizaga bilim berishdi. Juda ham katta yaxshi ma'lumotlarga biz ega bo'ldik. Men o'rni o'qiganimdan faxrlanaman. Osiyo xalqaro universitetining talabasi bo'lganimdan birinchi navbatda va shu diplom himoyamda milliy urf-odatlar va an'analarning o'qitish texnologiyasi mavzusini tanlagan bo'lsam, yana Osiyo xalqaro universitetida shu mavzu bo'yicha, ya'ni doktorlik ishini ham davom ettirmoqchiman. Assalomu alaykum. Men Jumayeva Nargiza Qoryog'diyimna, Buxoro davlat muzeyi qo'riqxonasi, Storay Moxosa xalq amaliy bezak san'ati muzeyi katta ilmiy xodimi, muzeyda 26 yildan buyon faoliyat ko'rsatib kelaman. 2022 va 2024 yillarda mana shu Osiyo xalqaro universitetini magistratura, pedagogika va psixologiya yo'nalishi bo'yicha o'qishga kirdim va juda ham malakali o'qituvchilar bizga dars o'tdilar. Ulardan Jumayev Ulug'bek, Temur Olimov, Sobirov, Shavkat Bobojonovlar, Zufar Qoryog'diyevlar. O'qish jarayonlari juda ham yaxshi o'tdi. Keyingi rejalarimda, ya'ni mana shu muzeyda 26 yildan buyon faoliyat ko'rsatib kelib, ilmiy ishimda, ya'ni Sitoray Moxosa xalq amaliy bezak san'ati muzeyi bo'lgani uchun bunda asosan o'zi Buxoro hunarmandchiligini noyob turlari joylashtirilgan, ya'ni o'sha Buxoro so'nggi hukmdorlari xazinasidan saqlanib qolingan hunarmandchilik buyumlari tashkil qiladi va buni men hozirgi kunda, ya'ni o'sha davrda 19-chi asrdan boshlab hozirgi zamonaviy kashtaduzlik san'ati tarixi Buxoro maktabida ilmiy ishimni olishimga turtki bo'ldi. Bu magistraturani o'qib o'sha diplom olganimdan keyin va yana tillarni, ingliz tili
Türk tillarini o'rganishimga sababchi bo'ldi va keyingi rejalarimda doktoranturani esa mana chet davlatlarda o'qishni niyat qildim. Osiyo xalqaro universitetiga magistraturaga kirishdan oldin ikkilanish bo'ldi, chunki xususiy universitetning diplomi mana shu davlat universitet diplomlari qatorida o'tarmikan degan o'ylovlar bo'ldi. Lekin mana hozir mana biz Osiyo xalqaro universitetining birinchi qaldirg'ochlari, magistrantlari va mana shu MyGov.uz interaktiv platformasida mana shu diplomlarimizni varaqalarimiz o'sha joylashtirilganligini ko'rib juda ham xursand bo'ldik va mana shu diplomdan samarali foydalandik, bizga yaxshi, ya'ni kelajakdagi ishlarimizga yanada foydali bo'ldi. Bizga davlat namunasidagi diplomlarni tantanali marosimlar qilib ko'tarinki kayfiyatda mana shu universitetning o'zida tadbirlar tashkil qilinib, diplomlarni topshirdilar.